Assalomu alaykum hammaga, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga ko'rinishini o'zi yo'q ishtahani ochadigan, asosiysi bir zumda tayyor bo'ladigan salat retseptini bo'lishmoqchiman. Salat uchun ko'p mahsulot talab etilmaydi. Buning uchun bizga bodring, qiyma, koreyscha sabzi, bitta piyoz va ko'katlar kerak bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi, bodring videoda ko'rsatilgan shaklda to'g'rab olinadi va 20 minut yarim soatga tuzli suvga solib qo'yiladi. Ungacha piyoz va ko'katlarni to'g'rab olamiz. Tavaga yog' solinadi. Qizigan yog'da piyozni tillarang tusga kirguncha qovurib olamiz. Soğuk üstüge kıymanı salıp, onu hem yaşlayıp kovurup alınadı. Üstüge soya ve maydalangan kaşın şuruğu salamız. To'g'ralgan bodring, koreyscha sabzi, tuz va ko'katni solib, yana yaxshilab aralashtirib olinadi. Shirin va achiq paprikadan soldim. Tabiylarga ko'ra achiqroq qilsangiz ham bo'ladi. Qopqog'ini yopib, past olovga 5 daqiqaga dimlab qo'yiladi. Mana mazali salatimiz bir zumda tayyor bo'ldi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Retsept yoqgan bo'lsa like bosing va yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Bizdan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat.